Navbatdagi muhim xabarlar bilan davom etamiz. O'zbekistonning janubiy viloyati Surxondaryodagi tog'li hududlarda ko'plab aholi punktlari mavjud. Zamonaviy telekommunikatsiya infratuzilmasi orqali bunday maskanlarda ham yurtdoshlarimizga sifatli xizmat ko'rsatilmoqda. Sariosiyo tumanining dengiz sathidan qariyb 3000 metr balandlikdagi bog'cha qishlog'ida UCell kompaniyasining tayanch stansiyasi o'rnatilgan. Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumanidagi bog'cha qishlog'i baland tog'lar orasida bo'lib, markazdan qariyb 300 km uzoqlikda, dengiz sathidan 3000 metr balandlikda joylashgan. 150 ta xo'jalikda istiqomat qilayotgan 600 nafardan ziyod aholi yaqin-yaqingacha mobil aloqadan yiroqda edi. Mutaxassislarning izlanishlari, o'rganishlar natijasi o'laroq tog' etagiga tayanch stansiyasi o'rnatildi va hududda UCell uyali aloqa operatori xizmatidan foydalanish imkoniyati yaratildi. Tayanch stansiyamizning texnik imkoniyatlari, ayniqsa internet tezligi bo'yicha texnik imkoniyatlar juda yuqori. 4G ni hisobga oladigan bo'lsak, maksimal internet tezligi 50 megabit sekundgacha ko'tariladi. Har qadamda telekommunikatsiya tarmog'iga murojaat qilinadigan bugungi sharoitda sifatli uyali aloqa ushbu qishloqqa ham yangi hayot nafasini olib kirgandik. Ayniqsa ta'lim tizimida onlayn rejimga o'tilgani bois o'quvchi va pedagoglarning tezkor internetga bo'lgan ehtiyoji ham qondirilmoqda. UCellning 2G tarmog'i O'zbekiston hududining 97.5% aholi punktini qamrab olgan bo'lsa, kompaniyaning 3G tarmog'i qariyb 73%, 4G ning qamrovi esa salkam 46.5% yetdi. Yangi xizmatlar, qulay tariflar, ayniqsa chekka hududlardagi sifatli aloqa sabab Surxondaryo viloyatida ham mijozlar soni oshib bormoqda. UCell Termiz mintaqaviy filialida abonentlarga xizmat ko'rsatish 2 ta ofis mavjud. Termizdagi ofis abonentlari uchun haftaning 6 kun tushliksiz 5 ta operator kuniga o'rtancha 200 ta abonentga xizmat ko'rsatamiz. Turli ijtimoiy tashabbuslarda ham faol bo'lgan yangilik aloqa operatori tomonidan Termiz shahar hokimligi bilan hamkorlikda 1200 tub daraxt ekologik aksiyasi ham tashkil etilib, xiyobonlar, markaziy maydonlarga manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Bu yil Toshkent shahrida, Navoiy shahrida, Qarshi shaharlarida shu ekologik aksiyasini tashkillashtirdik. Mana endi shu Termizda 1200 ta daraxt ekishni boshladik. Termiz shahar hokimligi, Termiz shahar obodonlashtirish boshqarmasi ko'magida shu daraxtlar ekilyapti. UCell savdo belgisining telekommunikatsiya rivoji va atrof muhitni ko'kalamzorlashtirishga hissa qo'shajak bunday ezgu tashabbuslari eng avvalo aholi farovonligiga xizmat qiladi.